va'uz komillik sari qadam. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Sahihul Buxoriy 3250-chi hadis. An Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qol. Qala Rasulullah sallallahu alayhi va sallam: "Mawdi'u sawtin fil jannati khayrun min ad-dunya va ma fiha." Ushbu hadisda payg'ambarimiz Rasulullah sallallohu alayhi va sallamdan Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu rivoyat qilib aytadilar. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, jannatdagi bir qamchining mavzusi, ya'ni bir qamchi turadigan joy dunyo va dunyodagi barcha narsadan yaxshi dedilar. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallam ushbu hadisda jannatni vasf qilyaptilar. Jannatda bitta qamchi turadigan joy, otni qamchisi bo'ladi, arzimagan joyni oladi. Ana shu joy bu dunyo va bu dunyodagi barcha narsadan yaxshi. Demak, jannatga juda go'zal sifatni beryaptilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Demak, jannatni vasfi shu. Bir kichkina joy ham dunyo va bu dunyodagi barcha narsadan yaxshi. Shuning uchun inson shu jannatga kirish uchun bu dunyoda amali solihlarni ko'p qilishligi kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.